Aziz do'stlar, yana bir muhim fikrni alohida ta'kidlab o'tishni istardim. Bugungi beqaror va tahlikali dunyoda turli ziddiyatlar tobora avj olayotgan va tashqaridan bosimlar kuchayotgan murakkab bir sharoitda O'zbekiston bundan keyin ham Tojikiston bilan yelkadosh bo'lib, mehnatkash, pok niyatli tojik xalqining ezgu intilishlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlashni davom ettiradi. Ishonaman, asrlar mobaynida bir daryodan suv ichib, hayot ne'matlaridan birgalikda bahramand bo'lib, sinov va tashvishlarini hamjihatlikda yengib kelayotgan xalqlarimizning do'stligi va yaqin hamkorligi doimo bardavom bo'ladi. Zotan tojik xalqining mashhur maqolasida aytganlaridek, vafoli do'stlar qarindoshlardan afzalroqdir. Bu bejiz aytilmagan. Do'stoni vafodor bex az xeshavandong.